Şərəfli axtlaşu, xilful füzul. Məkkə həmənin ixtiramı gə səzavar təbərrük şəxər idi. Çünki insanların Allahki ibadət qilişləri üçün ilk bar bina edilgən müqaddəs dərgah sablanmış bəyt, Allahnin üyü şu yerdə idi. Bu bəytnin, yəni Kəbənin quruluş örnünü təyin etgən, quruşunu büyürgən Allah Taala bölsə, Onu qurganlar İbrahim və İsmail peyğəmbərlər idi. Şu bəis, Məkkə şəhrinin mübarək şəhər ikənliyigə heç şübhə yox idi. O yerdə Allahqa ibadət qılınar, o yerdə haqq sahibigə sığınılar. Bu yerə gələnlər hər qanday təcavüz və ədalətsizlikdən əmin bölər idilər. Biroq vaxtlar ötüşü bilən Məkkə xalqı öz mənfəətləri yolu da Müqəddəs bir zəmində yaşayotganliklarını unuta yazdılar. Haqsızlık, təcavüzkarlık əvəzigə isə də mənfəət hamma nərsədən üstün bölə başladı. Məkkəgə kelgən hacilərgə savuq muamələ qilish, tüccarlarının mallarını haqqını töləməzdən alış adət tüsüge kirdi. Ar namus ayaq astı böldü. Bir kuni Zabit degan joydan kelgan bir savdogar mollarini ko'tarasiga yaxshigina narxga Os ibn Voylga sotdi. Savdogar omadi chopganidan juda mamnun bo'ldi. Os ibn Voyl boshqa xaridorlar singari uning molini kamsitmadi, bahosini ham tushirmadi. Aslzoda oilaning farzandi, yaxshi tarbiya ko'rgan odam ekan deb o'yladi savdogar. Tarbiyasiz bir odam bo'lsa, yo molini kamsitar, yo arzimagan pulga sotib olish uchun hamma chorani qo'llar edi. Qani endi bularni uygacha olib borish kerak, azizim dedi Os. Savdogar bajonidil rozi bo'ldi. Mollar uyiga olib borilib, joylashtirildi. Savdogar yuzidan oqqan terlarni artar ekan, haqli ravishda pulining darhol berilishini kutardi. Ammo bunday bo'lmadi. Os ibn Voyl asrdan keyin kel, haqqingni berayin dedi. Bu gap savdogarga uncha yoqmadi. Darhol haqqini olib orqaga Zabitga yo'lga otlanmoqchi edi. Chunki endi Makkada turishning ortiq hojati qolmagan edi. Ammo Osning ishontiruvchi ko'rinishda savdogarni bir oz xotirjam qildi. U yoq bu yoqni aylanib yurdi, zamzam suvidan ichdi, Ka'bani tavof etdi. Asrdan so'ng keldi. Os uyida yo'q ekan. Eshigining tagida ancha poylab turdi. Oqshom payti Os keldi, ammo savdogarni tanimaslikka olib uyiga kirib ketmoqchi bo'ldi. Otajon, bir daqiqa to'xta, Os to'xtadi. Nima istaysan? Pulimni, qanaqa pul? Hali ertalab mendan mol sotib olgan eding. Ha, endi esladim, ertaga kel. Ammo bugun asrdan so'ng beraman degan eding. Os uning so'zini bo'ldi. Ertaga dedim-ku, ertaga. Hozir meni tinch qo'y. Ammo mening ilojim yo'qda, tushundim. Ertaga kel dedim-ku. Zabitlik odam yorug' dunyosi qorong'u bo'lib qaytib ketdi. Ichini it tirnardi. Ertalab tarbiyali odam singari mol xarid qilgan, haq-huquqdan gapirgan, molini kamsitish axloqsiz ekanligini so'zlagan Os endi butunlay o'zgarib qolgan edi. Balki qarzini inkor etish ham endi hech gap emasdir. O'zini tanimaslikka solgani shundan dalolat berardi. Savdogarning qo'lidan hech narsa kelmasdi. Osnikidan juda xafa bo'lib qaytdi. Kechani Ka'bada o'tkazdi. Erta tongda Osning eshigini qoqdi. Ichkaridan ertaga kelsin deb yubordilar. Yana eshikni qoqdi. Haqqini talab qildi.
ammo os balanddan keldi. Axir men o'z haqqimni talab qilmoqdaman. Ertaga dedik-ku. Men ertagacha kuta olmayman. Men ham bugun bera olmayman. O holda molimni qaytarib ber. Tushunmadim. Molimni qaytarib ber deyapman. Hazillashyapsanmi? Nega hazillasharkanman? Savdolashib menga sotding-ku o'zing. Ha, sotdim. O holda mol endi seniki emas, meniki bo'ldi. Ammo mening haqqimchi? Haqqing qochib ketmaydi, beramiz. Qani ber bo'lmasa. Ertaga dedim-ku. Kecha keldim, bugun beraman deganding. Xo'sh, kecha nima degan ekanman? Ertaga beraman deding. Juda soz, bo'pti, gapim gap, ertaga beraman. Men haqqimni olmasdan hech qayoqqa ketmayman. To'g'ri tushungan bo'lsam, sening ta'ziringni berib qo'yish kerakka o'xshab qoldi. Shundan keyin os ichkariga qarab, "Hoy, kim bor? Bu yoqqa kel" deya chaqirdi. So'ng savdogarga o'girildi. "Yaxshilikcha ketasanmi yoki boplab adamingni berishsinmi?" Zabitlik kaltak yeyishni xohlamasdi. "Xo'p, demak ertaga kelaymi?" "Yo'q. Yo Alqazar, qachon bo'lmasa, endi kelmaysan. Axir bu o'ta adolatsizlik, zulm emasmi? Qani yo'qolchi bu yerdan." "Hoy ahmoq, adolatni endi kelib-kelib sendan o'rganamizmi? Daf bo'l." Savdogar bekordan bekorga kaltak yemaslik uchun u yerdan ketdi. Ka'baga bordi. Butlarga sig'inayotganlar bilan gaplashdi. Qabila boshliqlarini ko'rdi. Abdud, Mahzun, Jumoq, Sahim oddiy o'g'illarining xonadonlarida bo'ldi. Dardan ularga gapirib berdi. Biroq hech qanday foyda topmadi. Umidsizligi kuchaydi. Os ibn Voil singari ulug' bir ozodda qarzi bor inson sharafli bir inson degan gap dedilar. Sharaf insonning qornini to'yg'azmaydi. Menga pulimni yoki molimni undirib beringlar. Sen nimalar deyapsan o'zi? Os kabi ulug' martaba egasini bunday arzimas bir ish uchun bezovta qilish ayb emasmi? Os shunaqa ulug' zot sharafli kishimi? Albatta. Sen nima deb o'ylayapsan? Sharafli inson qarzini o'z vaqtida beradi. Qani yo'qolchi bu yerdan? Zabitlik savdogar qabila boshliqlarining ba'zilaridan mana shunday sovuq muomala ko'rdi. Ba'zilari gapirgani ham qo'yishmadi. Ba'zilari esa "Men bu ishga aralashmayman" dedi. Yana boshqasi "Mening osga bas keladigan kuchim yo'q" deb jo'natdi. Kimga uchrasa hamma uni quruq qaytardi. Barcha eshiklar uning yuziga yopildi. Ayon bo'ldiki, zabitlik savdogarning dodini tinglab mushkulini oson qiladigan odam Makkada yo'q edi. Ertalab tong saharda Ka'baning yonida haqsizlikka uchraganidan, osning adolatsizlik qilganidan dod solib sochlarini yulayotgan, ko'ylaklarini yirtib arziga quloq soladigan odam qidirib yurgan bir musofirni ko'rdilar. Bu so'nggi chorasi zoya ketmadi. Masjidi haromda suhbatlashib o'tirganlar unga quloq tutdilar. Nihoyat arzini tinglaydigan va uni haqli deb hisoblaydigan bir necha kishini topganidan zabitlik savdogar g'oyat xursand edi. Ilk bor oyoqqa Zubayr qalqdi. Adolatsizlik-ku bu. Zulm va haqsizlikka qarshi kurash har bir nomusli odamning vazifasi. Mard kishi zulmga nisbatan beparvo qololmaydi deb baqirdi. Abdulmuttalibning o'g'li to'g'ri gapirmoqda. G'ariblarga yordam berish ham sharaf, ham farzdir. Nihoyat Abdulloh ibn Judonning uyida uchrashish va ushbu masala yuzasidan
munozarani davom ettirishga kelishdilar. Makkaning yosh va obro' e'tiborli ulug'laridan biri bo'lgan Abdulloh ibn Judon mehmonlarni quchoq ochib kutib oldi. Majlisda Hoshim, Muttalib, Zuhro, Xoris va Taym o'g'illaridan ushbu qabilalarning vakili bo'lib kelganlar bor edi. Oralarida eng yaxshi amakilari bilan kelgan Muhammad ibn Abdulloh edi. Endigina 20 yoshdan oshgan edi, biroq hech kim uning kattalarning orasida o'tirganidan og'rinmadi. Chunki u yoshi bilan bo'lmasa ham aqli va dunyoqarashi, tarbiyasi va xulqi kattalarga yarashadigan nutqi bilan ulug'vor edi. Ulug'lar ham havas qiladigan darajada buyuk edi. Shu bois hech kim bu o'spirin bizning oramizda nima qilib o'tiribdi deb ham o'ylamasdi. Mehmonlar dasturxon atrofiga o'tirishdi, yeb ichdilar. Shundan keyin muammo o'rtaga tashlandi. Agar zo'ravonlarga qarshi lommim demasak, bundan battar haqsizliklar ro'y bermasligiga kim kafolat beradi, oladi dedi biri. Oz bu ishni birinchi marta qilayotgan bo'lsa ham mayli edi. Bunday haqsizlikka yo'l qo'ygan faqat Oz emas, Oz ulardan biridir xolos. Hozir indamasak, vaqti kelib hozirgi kunlarni ham qo'msab qolamiz. Gapimga ishonaveringlar. Bu ketishda Qurayshlarning obro'yi bir chaqaga arzimay qoladi. Makkaga kelgan musofirlar, hatto hojilar ham tobora bizdan qo'l siltab ketmoqdalar. Qisqasi, ulardan hech biri bu ishning shundayligicha qolishini istamasdi. Bundan tashqari, o'zlari ham borgan joylarida ana shunday muomalaga duch kelishlari mumkin edi. Bu yerda haq huquqi toptalgan odam imkon topdi deguncha boshqa bir qurayshlikdan bo'lsa-da haqqini undirib olardi. Makkaliklar xohlagan zulmini qilaversin, ammo borgan joylarida izzat ikrom e'tibor ko'rsin deb hech qayerda yozib qo'yilmagan edi. Haj mavsumi yaqinlashgan binobarin bu masalada qat'iy qarorga kelish va har qachongidan ham zarur edi. Hozir Zulqa'da oyi, atigi bir oydan so'ng haj mavsumi boshlanadi. Ziyoratchilarni yaxshi kutib olish, ularning osoyishtaligini ta'minlash, bu bilan ularning yana va yana kelishlariga zamin hozirlash darkor edi. Chunki Makkaga keluvchi musofir va hojilar qancha ko'paysa, Makkaning obro'yi ham shuncha ortar, tijorati ravnaq topar edi. Nihoyat Abu Tolibning singlisi Bayda yoxud Otika o'rtaga bir idishda mushkanbar keltirdi. Mehmonlarning hammasi unga birma-bir barmoqlarini botirdilar. Bu arablarning o'ziga xos qasamyod marosimi edi. Ba'zan shunday xushbo'y hidli narsaga, ba'zan qon va shunga o'xshash narsalarga barmoqlarini botirib qasamyod etardilar. Qasamdan qaytmasliklarini bildiruvchi bir dalil hisoblanardi bu. Shundan keyin ilk qasamyod so'zlari yangradi. Toki dengizda birgina soch tolasini ho'llashga yetadigan suv bor ekan, Sabr va Xiro tog'lari qad ko'tarib turar ekan, doimo mazlumning yonida unga yordamchi bo'lishga, zolimdan haqqini olguncha qo'llab-quvvatlashga, faqirlarga saxovat ko'rsatishga Alloh nomi bilan qasamyod qilaman. Bu qasamyod ayni tarzda bir necha bor takrorlandi. Bu qasamyod xilful fuzul, ya'ni fazilatli kishilarning fazilatli ish tutish uchun qilgan qasamyodi nomi bilan ataldi. Bu nom necha yuz yillar oldin ham arablar orasida xuddi shu ma'noda bir bitim tuzgan uch kishining nomlari bilan aloqador edi. Ular Fazil ibn Fazola, Fazil ibn Vadoa,
Fazil ibn Haris isimli üç o'rtoq edilar. Mardonavor bir bitim tuzishgan, mazlumning yonini olib zolimga qarshi haqsizlikka qarshi kurashgan. Shu tariqa necha asrlargacha arablar orasida yaxshi nom qoldirishgan edilar. O'sha boshlangan yo'lni bu safar Abdulloh ibn Judoning uyida yig'ilganlar davom ettirmoqchi edilar. Oz, tashqariga chiq. Oz tashqariga chiqdi. Bir to'da odamlarga ro'baro keldi. Nima gap? Nimalar bo'lyapti? Sendan zabitlik shaxsining haqqini undirishga keldik. Oz taraddudlanib qoldi. Ishning bunday tus olishini mutlaqo kutmagan edi. O'zicha u masalani batamom hal qildim deb o'ylagan edi. Savdogar bir ikki joyda nolib arzihol qiladi-da daft bo'lib ketadi deb kutgan edi. Ammo shu onda turli qabilalardan vakillari bo'lgan bir guruh odam qarshisida lol turardi. Zabitlik bilan nima ishingiz bor deb so'radi ulardan. Subayr ularning nomidan javob berdi. Qasamyod qildikki, bugundan boshlab haqsizlikka uchragan har qanday kishi bizning himoyamiz ostida bo'ladi. Makkalik bo'lsin, musofir bo'lsin, hech kimga nisbatan zulm qilinishiga yo'l qo'ymaymiz. Bermasamchi? Abdulloh ibn Judon gapga aralashdi. Ko'zingni och, os. Bizni so'nggi chorani qo'llashga majbur etma. Zubayr qo'shimcha qildi. Darhol savdogardan qarzingni olib chiq, chunki uni olmasdan ketmaymiz. Os vaziyat qaltis ekanligini angladi. Ichkariga kirdi. Bir ozdan so'ng pulni olib chiqib, Abdulloh ibn Judonga uzatdi. Zabitlikni topib, haqqini berdilar. Haqqing shunchamidi? Savdogar yig'lamsirab ha ishorasini berdi va sizlar bo'lmasalaringiz haqqimni ololmasdim, dedi minnatdorona. Mana endi uyingga xursand bo'lib qaytishing mumkin. Makkada takror haqsizlikka uchrasang, bizga murojaat et, unutma. Savdogar juda xursand bo'lib xayrlashdi. Xilful Fuzulning a'zolari ancha yengil tortdilar. Yuzlariga tabassum paydo bo'ldi. Axir Makkadek muborak shaharda yashovchilarga munosib bir ishning uddasidan chiqqan edilar. Bundan buyon amalga oshiriladigan xayrli ishlarning muqaddimasi edi bu. Majlisning 20 yoshli a'zosi Muhammad ibn Abdulloh bu bitimdan qalbida paydo bo'lgan huzur-halovat tuyg'usini, ko'ngil rohatini 30 yil o'tgach ham unutmadi. Bir kuni birodarlariga shunday hikoya qilib berdi. Abdulloh ibn Judonning uyida bo'lgan bir ahdlashuvda ishtirok etdim. Bunday sharafli sharafdan voz kechish evaziga dunyoning eng go'zal ne'matlarini bersalar ham aslo rozi bo'lmasdim. Islom dini vujudga kelganidan keyin ham mana shunday ahdlashuvga taklif etsalar, sira ikkilanib o'tirmasdan borardim. Abdulloh ibn Judoning uyidagi ahdlashuv natijasi o'laroq bir jamoaning Os ibn Voil uyiga borib, uni tiz cho'ktirgani voqeasi tezda butun Makkaga ma'lum bo'ldi. Ko'p o'tmay Xosom qabilasidan bir kishi Makkaga haj yoki umra niyati bilan keldi. Yonida Qotul ismli bir qizi ham bor. Qiz juda go'zal edi. Nubayh ibn Hajjoj bu qizga bir ko'rishda oshiqi beqaror bo'lib qoldi. Zo'ravonlik bilan olib qochdi. Qizning otasi bu zo'ravonlikdan telba bo'la yozdi. Har tomonga yugurib dod soldi. Ko'rganlar unga Xilful Fuzul a'zolariga uchrashishni tavsiya ettilar. Bu odam Ka'baga keldi. Ey Xilful Fuzul a'zolari, ey Xilful Fuzul a'zolari deb baqira boshladi. Uning baqirig'ini eshitgan Xilful Fuzulchilar har tomondan kelib atrofini o'rab olishdi. Nima deysan?
Nubayh ibn Najjoj qizim qotilni zo'rlik bilan olib qochib ketdi. U holda biz bilan birga yur. Katta bir jamoa Nubayh ibn Hajjojning uyiga bordi. Nubayh eshigining oldida kelgan bir to'da odamni ko'rib hushyor tortdi. Ularning nima maqsadda kelganliklarini sezdi. Olib qochgan qizini unga nikohlab o'sha qo'sha qaringlar deyish uchun kelmaganliklari ayon edi. Kelganlar xo'mrayib turardilar. Nima ish qilding sen, yo Nubayh? Nima qilibman? Bu odamning qizini zo'ravonlik bilan olib qochibsan. Ammo men uni qattiq sevib qoldim. Undan ajralsam o'laman. Uni sevib qolgan bo'lsang, otasining roziligini olishing kerak edi. U holda qotilning otasidan so'rayman. Qizning otasidan so'radilar. Qizingni Nubayhga berasanmi? Yo'q. Nubayh yolvordi. Nima xohlasa shuni beraman. Ota uzul kesil javob qildi. Qizimni qaytarib bersin, boshqa hech narsa istamayman. Bu safar Nubayhga shunday amr berildi. Hoziroq qizni shu yerga olib chiqasan. Aks holda o'zingdan ko'r. Hech bo'lmasa bir kecha u bilan ko'ngil xushlik qilay. Aslo bo'lmaydi. Bir tuyaning sog'imi qadar muddat ham kutmaymiz. Darhol olib chiq. Nubayh mag'lub bo'ldi. Bunday katta jamoaga bas kelish qiyin edi. Innamay uyiga kirib ketdi. Qizni olib chiqib otasiga topshirdi. Xilful Fuzulning sharafli a'zosi Muhammad ibn Abdullohning har jihatdan yetuk yigit ekanligini hamma tan olardi. Biron kimsa barmog'i bilan ko'rsatadigan qusuri yo'q edi uning. Qo'pol, bema'ni gap gapirmasdi. Biror aybli ish qilmagan, jismi ham, ruhi ham pok bu go'zal edi. Ko'pchilikning ishonchini qozongan, obro'-e'tiborga sazovor bo'lgan edi. Endi quyida unga Muhammad ibn Abdulloh deb emas, Al-Amin deya murojaat etardilar. Biron kimsa uning ishonchli odam ekanligiga shubha qila olmasdi. Unga Amin ismini berganlar naqadar haqli ekanliklariga Salmon Forsi, Isfahon shahrining Jay qasabasida Salmon ismli bir o'smir yashardi. Otasi qasaba raisi edi. O'g'lini devonalarcha yaxshi ko'rar, boshiga biror falokat tushmasin deya hech yolg'iz tashlab ketmas, hech qayoqqa yubormas edi. Salmon bolalik, hatto ilk o'smirlik chog'ini ham xuddi bir joriyadek to'rt devorning ichida o'tkazdi. Dindor bir yigit bo'lib ulg'aydi. Oilasidan olgan diniy tarbiyaga ko'ra u ham majusiylikka, ya'ni otashparastlikka e'tiqod qilardi. Bir kuni bir ibodatxonaga kirib olib duo o'qiyotgan, nimalarnidir pichirlashayotgan odamlarni ko'rdi. Salmon ularni zavq bilan kuzata boshladi. Oradan bir necha soat o'tgan bo'lsa-da, Salmon hanuz ularni tomosha qilardi. Balki shu daqiqalarda yolg'izlik tufayli yuragida paydo bo'lgan o'kinch o'rnini bir oz yengillik, xushnudlik egallagan bo'lsa ajab emas. Chunki Salmon bu dindorlarni hayrat bilan kuzatarkan xiyol tabassum paydo bo'ldi. Oqshom payti odamlar tarqala boshladilar. Salmon ulardan birini to'xtatib, "Bu sizlarning diningizning asosi qayerga borib taqaladi? Qanaqa din o'zi? Diningizni menga chuqur va atroflicha o'rgatadigan odamni qayerdan topsam bo'ladi?" dedi. "Shom shahridan" degan javobni oldi. Salmon boshi egik holda ibodatxonadan chiqdi. U o'zicha shunday deb pichirladi: "Xudo haqqi, ularning dini biznikidan xayrliroq, biznikidan mukammalroq ekan." Shu kunlari otasi Salmonni bir joyga ish bilan jo'natdi. Salmon uzoq vaqt yo'q bo'lib ketdi.
Qattiq sarosimiga tushgan ota darhol uning izidan odam jo'natdi. Ammo o'g'lining u joyga bormagani ma'lum bo'ldi. Uni qidirib chiqqan kishilar yon atrofini qayta-qayta qarab keldilar, biroq Salmondan darak yo'q edi. Otaning xayoliga har xil yomon o'ylar kela boshladi. Xunuk bir xabar eshitmayinda deb xavotirga tushdi. Ammo kun botib, qorong'i tusha boshlagach, Salmon hech narsa bo'lmagandek uyga kirib keldi. Yuziga diqqat bilan qaragan kishi uning o'zgarib qolganini sezishi qiyin emasdi. Yuragiga g'ulg'ula tushgan ota, mehr, shafqat, qo'rquv va g'azab hislari ayqash-chuyqash bo'lib ketgan bir ovozda "Qayerlarda yuribsan, o'g'lim?" deb so'radi. Salmon o'z ko'zi bilan ko'rgan voqealarni gapirib berdi. So'zlarini shunday davom ettirdi. "Mening tushunishimcha, ularning dini biznikidan xayrliroqdir." Otasi ashaddiy majusiy edi. "Eng to'g'ri din ota-bobolarimizning dinidir," dedi u. "Yo'q, ota, Xudo haqqi, ularning dini biznikidan yaxshi, biznikidan mukammalroqdir. Ota o'zlarining dini ustunroq ekanligini uqtirishga har qand urinmasin." Salmon fikridan qaytmadi. Otasining jahli chiqib ketdi. So'zini o'tkaza olmagach, o'g'lining oyoq-qo'lini bog'latdi va bir xonaga qamab oyoq qo'llariga solingan kishan o'spirinning ongini yanada tiniqlashtirgan, dunyo qarashi hududlarini kengaytirgan edi. Salmon endi o'zining haqli ekanligiga shubha qilmasdi. Qulay fursatni poylay boshladi. Kalisoda tanishgan odamlariga xabar jo'natdi. Shomdan bir karvon kelsa, ma'lum qilishlarini iltimos qildi. Yuragi mehr shafqatga to'la, ota har kuni o'g'lidan xushxabar chiqishini kutardi. Unga pand nasihat qildi, tahdid soldi, har xil yo'llarni sinab ko'rdi. Hech biri foyda bermadi. So'nggi chora sifatida qamoq muddatini uzaytirishga qaror qildi. Jigar porasi jondan aziz farzandining begona dinga kirishiga hech rozi bo'la olmas edi. Shunday kunlarning birida Salmonga shomdan bir karvon kelgani to'g'risida xabar yetdi. Salmon xabarchidan ular aniq ketadigan kunda yana xabar yetkazishini o'tinib so'radi. Bu qamoq muddati davomida Salmon majusiylikdan ko'ngli soviy boshlagan, yuragiga tushgan uchqun alangalangan edi. Qattiq hayajon ichida karvon ketadigan kunni poylar, o'zi uchun yangi bo'lgan dinga kirishdan boshqa hech narsa haqida o'ylamas edi. Nihoyat xushxabar keldi. Salmon darhol kishanlarini yechdi. Vaqtni o'tkazmay uyidan chiqib ketdi. Bu uning ota uyini uzil-kesil tark etishi edi. Endi bu uyga qaytib kelmoqchi emas, qaytish haqida o'ylamas ham edi. Karvonga qo'shildi. Uzoq vaqt davom etgan safardan so'ng Shomga yetib bordi. Vaqtni boy bermay, Nasroniy dinining eng ulug' vakilini qidirdi. Ko'rsatdilar. Salmon uning huzuriga bordi. Boshidan kechirgan voqealarni so'zlab berdi. Bu dinga kirish uchun chekkan azoblari va qilgan fidokorliklarini tilga olib o'tdi. So'zlarini shu tarzda yakunladi. "Endi izin bersang, sen bilan birga qolay. Senga va kalisoga sidqi dildan xizmat qilayin. Bu dinni shaxsan sendan o'rganib, sen bilan birgalikda ibodat qilay." Bu odam Salmonning so'zlarini diqqat bilan tingladi va samimiy bir o'spirin ekanligini angladi. Iltimosini qabul etdi. Salmon sevinch bilan uning qo'llarini siqdi. Endi Salmon majusiylikdan voz kechgan nasoro bo'lgan edi. Dinga xizmatda
kamchilikka yo'l qo'ymas, ibodat chog'larida riyokorlik qilishni sira ham o'ylamas edi. Endi bu kalisoda u bir necha yil qolib ketdi. Ammo Salmonning ruhoniydan mamnuniyati uzoqqa bormadi. Bu odam benihoya darajada riyokor ekan. Xalqqa qilgan nasihatlariga o'zi amal qilmas, aksincha ish tutar edi. Boylikka o'ch edi. Boy badavlatlar sadaqalarini unga keltirib, "Sen faqirlarni bizdan ko'ra yaxshiroq bilasan. Bizning nomimizdan shu pullarni berib qo'ysang" der edilar. Ammo ruhoniyning qo'liga tushgan pullar faqirlarga yetib bormas edi. Oltin va kumush to'ldirilgan xumlarning soni 7 taga yetdi. "Avvalo sizlarni to'ldirishim kerak. Faqirlarga keyin berilsa ham bo'laveradi", deya ruhoniy tushum pullarini xumlarga to'kardi. Salmon uning bu qallobligini xalqqa qanday yetkazsam ekan deb ko'p o'yladi. Lekin uddasidan chiqishiga ko'zi yetmasdi. Bir kuni ochko'z ruhoniyning eshigi qattiq-qattiq chertildi. Chertayotgan ajal edi. Qaytib ketish uchun kelmagan edi. Xohlasa, xohlamasa uni huzuriga kiritishga majbur edi ruhoniy. So'zlari oltin kumushga liq to'la 7 ta xumga qadalgan ko'zlari bilan ruhoniy o'lim sharbatini so'nggi tomchisigacha ichdi va umri bo'yi zinhor boylikka berilmang, pulga aldanmang, boylikka banda bo'lmang, bularning hammasi foniydir deya jar solgan. Ammo hammadan ko'proq o'zi mukkasidan berilgan mol dunyoni bir zumda tark etib ketdi. Qavmlar ko'z yoshi to'kar, uni katta hurmat bilan dafn etishga hozirlik ko'rar edilar. Ularning samimiy qayg'usi Salmonning bardoshini toshirgan so'nggi tomchi bo'ldi. Bu odam beodob, riyokor bir kimsa edi. "Yig'lashingizga ham arzimaydi", deb baqirdi. Odamlar g'azablanib ketdilar. "Nimalar deyotganingni bilasanmi o'zing? Necha yillardan beri xizmatini qilgan odaming haqida bunday deyishga uyalmaysanmi? O'lgan odamning ketidan gapirish ayb bo'ladi." Ammo Salmon so'zidan qaytmadi. "Men nima deyotganimni yaxshi bilaman. Gap shundaki, sizlar unga sadaqalaringizni keltirib faqirlarga tarqat der edilaringiz. U esa hammasini o'zining hamyoniga urardi. Istasalaringiz o'sha pullar turgan joyini ko'rsataman" dedi. "Qani ko'rsat." Xalq bir necha daqiqadan so'ng og'zi burni barobar to'ldirilgan xumlarni yonida turardi. Xumlar ag'darildi. Ko'zlar qinidan chiqib keta yozdi. Bu beqiyos boylikni tushda emas, o'ngda ko'rayotgan edilar. Ruhoniy haqidagi fikrlari bir soniyada teskarisiga o'zgardi. Ablah haqiqiy ma'lun ekan. Haqiqiy shaytonning o'zginasi. Necha yillardan beri bu iflosga aldanib kelgan ekanmiz" kabi kin va adovatga to'la xitoblar yangradi. Asabiylashganlar orasida yillar bo'yi ularni aldab kuchini zulukdek so'rib kelgan ruhoniyni rosa qarg'aganlar ham bo'ldi. "Biz uni yerga qo'ymaymiz, bunga u noloyiq." So'nggi qaror edi bu. Ruhoniyning jasadini sudrab olib ketdilar. Bir daraxtga ostilar. O'tgan ketgan uni tosh bo'ron qildi. Salmon xalqning ko'zi o'ngida to'kilgan boylikdan bir paqir tiyin olishni ham istamadi. Kalisoga bu safar xalqning hurmati va ishonchini qozongan boshqa bir ruhoniy tayin etildi. Salmon endi uning xizmatini qila boshladi. Bu odam Salmon
Bu odamni Salmon yaxshi ko'rib qoldi. Undan ko'ra mukammalroq ibodat etadigan mol dunyoga uningdek ko'ngilsiz, oxiratga uning kabi havasmand odam borligiga ishonmasdi. Ammo tez orada uning ham boshiga ajal keldi. Aslida mol dunyoga hech ko'ngil qo'ymagan bu odamning hayotdan ko'z yumishi ham qiyin bo'lmadi. O'zi juda havasmand bo'lgan oxirat yo'liga ketdi. U yerda izzat-ikrom ko'rishiga umid bilan ketdi. Ruhoniy so'nggi nafaslarini olarkan, unga o'ta vafodorlik bilan xizmat etgan Salmon: "Meni kimga tashlab ketyapsan? Sendan keyin kimning etagidan tutaman?" deganida u: "Ishonsa bo'ladigan kishilar oz qoldi. Mosulda bir rohib do'stim bor. Uning huzuriga bor," dedi. U o'lgach, Salmon uzoq yig'ladi. Shomni tark etarkan necha yillar davomida bir-biriga tamomila qarama-qarshi bo'lgan ikki kishini xizmatini qilgani evaziga hech narsaga erishmagan edi. Bu xizmatni u din yo'lida beg'araz o'tagan, xizmati evaziga pul ishlashni biron marta ham o'ylab ham ko'rmagan edi.